Muzeylar o'tmish bilan bugunni bog'lovchi ma'naviyat ko'prigidir. Tarixni anglashda, uni kelajak avlodga qoldirishda muzeylar juda ham katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Shu boisdan O'zbekistonda 90-yillardan keyin ko'plab muzeylar mamlakatning turli joylarida o'z ishlarini boshladi. Ko'plari esa butunlay yangidan barpo etildi, boshqalari kapital ta'mirdan chiqarildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining muzeylarda xizmatlar sohasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2022-yil 27-maydagi qaroriga asosan ochiq eshiklar kuni hamda bolalar haftaligi munosabati bilan Termiz davlat muzey qo'rxonasida madaniy tadbir master-klasslar, ko'rgazmalar va konsert dasturlari tashkil etildi. Shu kuni barcha uchun muzeyga kirish bepul bo'lib, mazkur tadbirda fuqarolar muzeylardagi eksponatlar bilan yaqindan tanishtirildi. Tadbir juda ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tmoqda. Farzandlar o'zlarining ota-onalari bilan ke ma'naviy hordiq va tarixga nazar solmoqdalar. O'ylaymanki, bu jarayon ertangi kunida farzandlarning ertangi kuniga bo'ladigan umidlarini yanada ulg'aytirishga, o'stirishga xizmat qiladi degan umiddaman. Albatta, o'sib kelayotgan yosh avlod shonli tariximizni, milliyligimizni hamda qadim qadriyatlarimiz bilan yaqindan tanishish orqali ularda vatanparvarlik, vatanga muhabbat, sadoqat kabi ezgu fazilatlarni singdirib boriladi. Kecha tashkil etilgan ochiq eshiklar kuni ham xuddi shu maqsadlarni shior qilib olgan deyish mumkin. Bu tadbirga Navoiy viloyatidagi muzeychilar ham mehmon bo'lib turishdi. Aynan biz shu yillik rejamizga aynan Surxondaryo viloyati tarix va madaniyat davlat muzeyi qo'rxonasi hamda Termiz arxeologiya muzeyi bilan hamkorlikda ko'chma ko'rgazma tashkil etishni rejalashtirgan edik. Allohimga ming shukrki, mana bugun o'sha ko'rgazmamizni o'tkazishga muyassar bo'lib turibmiz. Ko'rgazmamizning nomi Nuroto kashtachiligi dunyo nigohida. Qarangki, aynan Navoiy viloyatini, Zarafshon vohasini hunarmandchiligi, aynan Surxondaryo viloyatini hunarmandchiligi bilan juda ham monand o'xshashlik tomonlari ko'p. Shuning bilan birga farqli jihatlari ham ko'p. Bugun mana shu hunarmandchilik namunalaridan biri sifatida so'zana va kashtalarni ko'rgazmasini, ekspozitsiyasini tashkil etishga muyassar bo'ldiki, yosh o'sib kelayotgan avlodni hunarga o'rgatish, ularning bo'sh vaqtlarini samarali tashkil etish, shuningdek vatanga bo'lgan muhabbat, faxr tuyg'ularini shakllantirish maqsadimiz edi. Ulkan qiziqish bilan tomosha qilayotganlarni ko'rib, tarixning ulug'vorligiga yana bir bor guvoh bo'lasan kishi. Tadbirda nafaqat fuqarolar, balki harbiylar ham qatnashdilar. Bu ham ishtirokchilarga o'zgacha shukuh va yuqori kayfiyat ulashdi desak adashmaymiz. Surxon yurti azaldan ko'p yillik tarixi, madaniyati bilan dunyo tamaddunida chuqur iz qoldirgan viloyatlar qatoridan o'rin egallab keladi. Bu kabi o'tkazilayotgan tadbir esa shubhasiz tarixga bo'lgan qiziqish va hurmat hissini yanada mustahkamlaydi.